Qizimga uylanishdan oldin rosa boshini aylantirib uylanib oldingiz. Endi mana o'tiribsizlar gadoydan battar bo'lib, uyinglarda hech narsa yo'q. Oyi, Ha, nima oyi? Man och qolayotgan joyim yo'q. Qornim ochligida sizni yuzga kelganim ham yo'q. Sizni sog'inib kelganmiz. Bular mani erim. Man erimni hech kimga haqorat qildirib qo'ymayman. Boshqalarning eriga o'xshab uylanib tashlab ketgan joyi yo'q. Boshqalar bilan yurgani yo'q, urgani yo'q, ichgani yo'q, oyi. Nima qilsa, oilasi uchun harakat qilyaptilar. Bular bilan o'tayotgan har bir yaxshi yomon kunimga chidayman. Kam topasiz deb yuzlariga sovurmang. Rizqni Alloh beradi. Yokida nima? Siz belgilab berasizmi? Man erimni hech qachon hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Mani bularga topshirdingizmi? Biz oilamiz ishiga aralashmang. Og'ir kunda doim erim bilan yelkama-yelka turaman. Begonalar bunaqa gap qilsa-ku, erim o'zini haqqini so'rab oladilar. Lekin o'zimnikilar bunaqa gap qilsa, man chidolmayman. Adasi, yuring ketamiz. Bor. Olib kelgan narsalarimizni kesgan. U yoq yoyini ko'rgani kelganmiz. Ko'rib keyin ketamiz. Xo'p. Ha, adasi kimniki bu? G'aybullaniki? Adillashdim, shu mashinani o'zim oldim. Rostdan? Endi bizning ham mashinamiz bor. Voy! Buncha chiroyli, ranglari ham chiroyli ekan. Yoqdimi? Rosa xursand bo'lib ketyapman. Anaqa menga ham haydashga berib turasiz? Haydaysan, haydaysan onasi. Bismillah. Onasi, sen bilan ko'p narsaga erishyapman, Xudoga shukr. Doim oldimda bo'lding. Yaxshi yomon kunimda men bilan faxrlanib, meni qo'llab-quvvatlab turding. Meni hurmatimni to'kadigan insonlarga qarshi chiqding. Har qanaqa holatda ham men bilan birga bo'lding. Men bu narsani hech qachon unutmayman. Uyimiz yo'q edi, uyli ham bo'ldik. Sen bilan birga ko'chadagi qarzlarimdan ham qutuldim. Hozir endi mana yangi mashina bo'lmasa ham Xudoga shukr, mashinali bo'ldim. Buni zamirida sani meni tinmay qilgan duolaring, meni qilgan mehnatlarim evaziga Allohim buni berdi bizga. Men Xudo xolisa sen bilan hali ko'p narsalarga erishaman. Boringga shukr. Har qanaqa holatda ham men bilan turganing uchun. Adasi, men siz bilan doim faxrlanaman. Va har doim men siz bilan birgaman. Inshaalloh ikki dunyo birga bo'lamiz. Nasib. Yur, men seni bir aylantirib kelay. Bir restoranlarga borib biz ham o'tiray.